Va ro'molchamizni suvga botiramiz. Suvdan olamiz va spirtga solamiz. Biz dollarga yoqishimiz kerak edi, hayb bo'ladi. Ayb senga, sen dollarga yoqmoqchimisan. Demak, keyin spirtda Yonida to'yingan ro'molchani Soxta dollar taqamiz. otish kerak. Yonib ketma, yonib ketma. Qo'lingiz kuymayaptimi? Yo'q. Uni tepasiga qilib ko'ringchi. Kuymayapti-ku. Qaranglar, yonib ketadigan. Ya'ni yondi, bir tomon kuydi. Ha? Bir tomon teshildi. Bor, ana. Bo'ldi? Teshildi bir tomon, bir tomon. Ha? Ana. Mana. Mana butunlay yonmagan ro'molcha. Shunaqa. Asal butunlay yonib ketmadi, qo'linglar ham. Lekin yaxshi tomoni qup-quruq. Qup-quruq. Ishlang. Dunyo Hammaga.